Avvalambor, assalomu alaykum. Qo'qon shahar, Yangi bozor PMK стоянка sidan video обзор qilyapmiz. Ko'p akalarimiz голубинка so'rashgandi, голубинка ni video обзор ini qilib beramiz. Xo'p, 50 likdan boshlab 200 taligacha bor, akalar. Hammasini narx navosi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Xo'p, 50 likdan boshlaymiz. Og'zi 50 lik, kilovatlar 0,75 vatt. Xo'p, mislik поплавой li variantda narxlari 1 million 50 ming so'm. Xo'p, 76larimiz. Xo'p, chuqur firma bor. 0,37 kilovatlari поплавой li bilan mislik 850 ming so'm. Xo'p, misli bitir firmaga tegishli, kilovatlari 1,5 kilovatlik, полный cho'yandan ishlangan. Og'irliklari ham ancha og'ir, cho'yanlik. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1 million 250 ming so'm. Har xil variantisi bor. Bunimiz ham 76, kilovatlari 0,75 vatt. Bunimizni narxi 950 ming so'm. 100 taliklarimizdan qolmabdi. 150 taliklar bor. 150 taliklarimiz 3,5 kilovatli, Samara firmasiga tegishli, narxlari 1 million 800 ming so'm. Xo'p, bunimizga keladigan bo'lsak, 1 million 900 ming so'm. 3 kilovatli bitir firmaga tegishli, og'irliklari 38,5 kilo, narxi 2 million 500 ming so'm. Xo'p, 4 kilovatli Zen, ko'rishlaring mumkin. 4 kilovatli Zen, подъём lari 14 metr, og'zi 150 lik, narxi 3 million 800 ming so'm. 150 talik, 200 talik, 7,5, 5,5, 11 kilovatli 150, 200 talik 5,5 kilovatli, 200 talik 11 kilovatli, hammasini telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan. Голубинка nasoslar kerak bo'lsa.